Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozirda sizlarga mana 4-chi qismga bomba video qilamiz. China Motors kompaniyasidan Das Sunray'da hozir qora rangdagi obzorini qilamiz. Assalomu alaykum. Jon aka, charchamayapsizmi? Aka, buni video olish mumkin emas, aka? A? Video olish mumkin emas? Buni mumkin emas. Yo, yo, aka. Sizga ruxsat bering. Yo, aka. Tonirovkalari ham qilingan. Bu aka ideallar bunisi, ha? Maxsus oliveradigan mashina bu, aka. U, malades. Malades. Gap yo'q ekan, lekin aka. Voo. Ya, lekin buni hamma joyini olish kerak emas-da, aka. Bu necha o'rindiqli bu? 20? Aka, qo'ymayapsizlar, lekin borku. Unaqa qilmang endi, bir obzorini qilaylik endi buni, aka. Aka, bu juda serioz mashinada olish mumkin emas-da buni. Serioz odamlar minadimi buni? Ana. Gap yo'q. Xo'p, sizga harakat qilamiz o'tishga. Obzorini qilamiz, aka. Amallaymiz. Xo'p. Necha o'rindiqli bu? Jack Sunray bo'ladi, 21 o'rindiqli. Xo'p. İçine kirib ko'rish mumkin, lekin ichkariga kirib o'zgarib qolmaysiz. Yo'q. Ha. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Bu vabshe jiddiy insonlar mashinasida bu. Haqiqatda. Jiddiy yo'lda yuradigan. Mana shu narsalarni qarang buni. Monitor Android programma urilgan. Mana tayyor ishlaydigan holatda. Gapi yo'q, urilgan. Xo'p. Bunga tixa yuradigan odamni biladiku, aka. Bu hali turboligimi bu? Turbo, ikkili turbo motor. İki turbo. İki turbo. Vay malades. İki turbo. Ha, bunga tayyor gazi bilan chiqadi ha bu, ha? Bu 280 tonlik gaz balon qo'yilgan. Ha, hozir gazi bor. Ha, hozir gaz balon bor. Zavodskoy. Zavodskoy. 4-chi pakalini aytganmiz. 4-chi pakalini qo'yilgan. 21 o'rindiqli. Ha, mana bu. O'shana bu o'rindiqlarimiz. Aha. Ko'rishingiz mumkin. Albatta zaryadchi joylari bor. Har birta misol 2ta o'rindiqqa mana 2ta zaryad yo'lagining joylari bor. A, lekin ana bular, mana masalan chiqollari o'zi telefonasi kerak, bular peredelka qilingan. Ha, bular peredelka. Ha, ha. Bular taxlangan aka. Aha. Bular taxlangan. Va kimga o'rindiq o'rindiqlar kerak bo'lsa ham taxla berish mumkin. Ha. Va mana bemalol har birta o'rindiq uchun alohida qulaylik yaratilgan. Aha. Mana bu yerda o'tirganda ham bemalol oynani ochib ketib mana bu ayrim bunaqa mashinalar asosan jabra sifatida ochiladi, og'zini ochiladi. To'g'ri, to'g'ri. Ha, lekin bunda bemalol ochib qo'yib, mana boshingizni chiqarib, tovonni qafsa ochib qo'yib, bemalol ba'zan bir havo almashib turadi-da. Chunki masalan, orqa o'tirgan insonning ichi qisilib ketmasligi, yurak qisilib qolmasligi uchun toza havo kirib turish uchun mo'ljallangan. Mo'ljallangan. Mana har birta o'rindiq tepasida alohida o'zining defektori bor. Sovutadi. Kondisioner sovutadi. Ha, deydi. Ha. Sifati sovutadi. Lekin buni ichini video gazni aka hech kimga tarqatmang. Bo'ldi, hech kim ko'rmasin. Hech kim ko'rish shart emas. Narxini ham bilmasinmi? Narxini metalligini 32 ming, 32 ming, benzinligini 30 ming qilib beramiz. Benzinligi 30 ming, 30 ming. Xo'p, endi buni hozirda necha xil ranglari bor? Buni rangi to'rt xil rangi bo'ladi. To'rt xil rangi bor. Ha, oq, oq, asosan qora, oq, stalloy svet. Ko'k. Yana bitta sifatiga e'tibor berish kerak. Mana, masalan, gazel olganingizda, mana bu yer past ham o'sha ochiq turadi-da. Ichiga kirmaydi, lekin bunda unaqa emas. Yopganingizda avtomatik. Xo'p, ketamiz. Xo'p, oldi salonlarini ham bir ko'rsatsak bo'ladi. Oldi salonlarini ham ko'rsatamiz. Buni masalan, ko'rishingiz mumkin uzoqdan. Qorasiz qanaqa ko'rinishini. Bir chiroyli ekan. Endi o'zi buni video syomka qilishga ruxsat yo'q-da. Aha. Ruxsat yo'q, lekin mayli, hozir amalladik. Mustangus kanali uchun bir yo'lini qildik-a. Mana. Ko'tarib ko'rishingiz mumkin. Monitor, video registratori, zadni vitkam, video registratorlari, mana sensorlik ekranlari ham bor. Yana bitta aytib o'tish kerak ediki, bundan oldingi kelgan partiyasida aha, ekranlik sensor yo'q edi. Ekranlik sensor yo'q edi. Yo'q edi. Bu yaqinda kelganlarda paydo bo'ldi. Aha. Va bular uchun qo'shimcha hech qanaqa pul olingani yo'q. Pul olinmaydi. Ha. Buni magnitofonlar oddiy edi. Mana o'zgartirildi, lekin bizlar mijozlardan bir xil pul olganimiz yo'q. Kondisionerlari, kondisioner ishlashini ko'rdingiz. Aha. Tonirovka parda bilan butun orqasi o'tib tashlangan. Bo'ldi. 4-chi pakalina gazi o'rnatilgan. 280 tonlik. Va yana buni agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, yana o'zi
perdelik akıllı yani gaz o'rnatishi mümkün. Ha, gaz o'rnatishi mümkün. Gaz o, gaz xizmatlari ham borasizlarda gaz. Ha, servis xizmatlari bor. Xizmatlari bor. Xo'p, xolisiz ustalik 4-chi paketli yaxshi balon o'rnatilgan. Orqasini ham ko'rishingiz mumkin. Mana. Tepada 2 ta kamera o'rnatilgan. Biri sensor ekranda ko'rinadi va ikkinchisi orqani ko'rsatuvchi oynada. Ochib ko'rishingiz mumkin. Zapaska balon. Zapaska balon bu yerda. Bemalol ishni qilib qilmaydi. Yana yoqib. Buni narxi necha pul aka? Buni metan hisobiga 32 ming bo'lib turibdi. 32 ming metalligi 4-chi pakalikni 2 ta 80 talikdan qo'yilgan. Shunaqa. Xo'p, xolasiz. Misol gazi yo'g'i ham bor-da buni. O'zingizlarda xizmatlari bor. Gaz qo'yiladi o'zimiz. Taksi 6 skop gaz qo'yib beramiz. Qo'yib beriladi. Garantiyasini ham o'zimiz beramiz. Xo'p, pastda telefon raqamlari bor. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Ha, lekin bunaqa shoshib o'lib ketmasa. Ha. Shoshib o'lib. Mashinada qolsin gap. Tixa. Tixa qilamiz. 71lik 240 ga telefon qilamiz, sizga zakaz qilish kerak. Tamom. Seriozni. Seriozni akalar. Seriozni gap ketyapti akalar. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Mustangozdan China Motors'dan super yangilik akalar. Prezidentlar axronasi orqasidan yuradigan mashinalar bo'ladi-ku. Aha. Axronalar olib yuradigan. Aha. Xuddanish mashinadan ishlab bo'ladi aka. Shu bo'ladi, shular. Tamom. Like bosamiz, keyingi qismlarda ko'rishguncha. Hammaga xayr, sog' bo'lasizlar.